2026-yilga yangicha kosmos chiqarasizmi usta Shohruxbek degan akalarimiz, opalarimiz uchun maxsus video. Yangicha dizaynga ega bo'lgan kosmosimizga bitta baho berib qo'yasiz. Yo'qsa albatta bitta laykni gumburlatib bosib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Uyga telefon qilmoqchi bo'lib yurgan hurmatli vatandoshlar, sizlar bilan har doimgidek kamina usta Shohruxbek. Biz jamoamiz bilan birgalikda xonadonlarga ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan telefon ishlarini qilib kelmoqdamiz. Bu sohada 7 yillik tajribaga egamiz. Bizning navbatdagi xonadonimiz Andijon viloyati Asaka shahri Taxtabozorning tepasida joylashgan mahallalardan birida o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa bu xonadonimizning telefon ishi ham go'zal holatda bo'lib bitdi. Videoda oxirigacha ko'rsangiz, video oxirida bu xonadonimizga qancha kvadrat tunuka sarf bo'ldi va xonadon egasiga barcha xarajat ichida necha pulga qilib berdik, barcha ma'lumotlarni berib o'taman. Bo'lmasa ham do'stlar, video obzorimizda davom etamiz. Qani ketdik. Qadrdonlar, bo'lmasam video obzorimizni boshladik va siz hozirda ushbu xonadonimizni tashqari shapkasini ko'rib turmoqdasiz. Bu xonadonimizni biz mana shu tashqari shapkasi boshidan oxirigacha yonbosh qismlari, darvozaning tepa qismi va ichkari shapka va undan tashqari mana bu ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan darvozaxonasini tunikafon qilib berdik. Ko'rib turganingizdek, bu xonadonimizni shapkalarini skromliroq, oddiyroq fasonda qilib berganmiz. Asosiy hashamdorlikni biz darvozaxonamizga berganmiz. Hurmatli obunachilar, darvozaxonamizni bitta ko'rganda mazza qilib fasonda qilib berdik. Chekalarini MDF naqshdor gullardan qilib berdi. O'rtaga esa video boshida aytganimizdek 2026-yilda trendga chiqishi kutilayotgan yangicha dizaynga ega bo'lgan kosmosimizni o'rnatib berdik. Bu oppoq rangga tillo-rang kombinatsiya qilingan kosmosimiz. Buni mokri sveti, qora sveti, shokolad sveti ham bor. Agar sizga ham mana shunaqa kosmos kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Biz o'zimizga tunikafonda buyurtma qilsangiz, o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz, hurmatli obunachilar. Bu xonadonimizga jami bo'lib tunikani rasxodiga hisoblaganda 153 kvadrat tunika rasxod qildik va xonadon egasiga barcha xarajati ichida, ya'ni reyka samarasi esa o'rnatib berish usta xizmatlari bilan birgalikda 22.490.000 so'm evaziga mana shu xonadonimizni to'liqligicha mana shunaqa sifatli ko'rinishda tunikafon qilib berdik. Mana bu regellarni ham polnisi o'rab berganmiz, hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda ham regellarimiz bor. Biz aytgan kvadrat ichida mana shu regellari ham mavjud. Burchaklariga ham alohida e'tibor berib qo'yasiz. Bu ichki burchagimiz, mana bu esa tashqi burchagimiz. Ichki burchaklarni ham ustalarimiz tomonidan mana shunaqa chiroyli holatda chiqarib berildi. Bu tomonda tashqi burchagimiz ham chotki holatda bo'lib chiqdi. Mana bu yonbosh tomonlari ham tunikafon bo'lgan. Bu yerda bizda tashqi burchagimiz mavjud, lekin bitta narsani tushuntirib o'taman hozirlarga. Mana shu tashqi burchagimizni, hurmatli obunachilar, ko'rishlar mumkin. Bu tomonda shapkasi 140 cm, bu tomoni esa 70 cm atrofida bo'lishiga qaramasdan ustalarimiz burchaklarini mana shunaqa mohirona tarzda bilintirmaydigan holatda chiqarib berishdi. Agar siz ham bizga tunikafon buyurtma qilsangiz, xudo xohlasa xonadoningizni qo'ldan kelgancha mana shunaqa sifatli darajada bitirib berishga harakat qilamiz. Sababi biz 7 yillik tajribaga egamiz, ya'ni bizning jamoamizdagi ustalar 7 yildan buyon mana shu tunikafon ishlarini qilib kelmoqda. Sifat tajribaga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun do'stlar, hech ikkilanmasdan ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laninglar. Inshaalloh sizlarning xonadoningizda ham chiroyli holatda tunikafon qilib beramiz. Xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi. Vodiy bo'ylab 1 kvadrat metr tunikafonni barcha xarajati ichida 140.000 so'mdan, vodiydan tashqari viloyatlar bo'ylab esa 150.000, 160.000 so'mdan qilib bermoqdamiz. Mana bu kosmoslar va mana bu MDFlar alohida hisoblanadi. MDF 1 metr 70.000 so'mdan, kosmosda bir donasi esa agar o'zimiz olib borib o'rnatib beradigan bo'lsak $200 bo'ladi. Agar o'zingiz sotib oladigan bo'lsangiz 160-170 dollardan sotishimiz ham mumkin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bu xonadonimizga ishlatgan tunukamizning rangi oq rangga mokri rang bo'ldi. Xo'p, sarflangan pulimiz 22.490.000 so'm bo'ldi. 153 kvadrat tunuka rasxod bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bu joyimizning kvadrati 80 kvadrat atrofida edi. 80-85 kvadrat atrofida. Biz ishlatgan tunukamizning kvadrati 153 kvadrat metrini tashkil qildi. Qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qildim. Like bosmagan bo'lsangiz bitta like deb bosib qo'ying va bizning Andijon tunikafon kanaliga obuna bo'lib, bizning ishlarimizni kuzatib boring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan har doimgidek usta Shohruxbek bo'ldi.